Assalomu alaykum. Katyolus kanalini hurmatli tomoshabinlari, hammani Roza va Ramazon bilan muborakbod etamiz. Bugun 12-aprel sanasi bo'lib, 11-aprel kuni Namangan shahariga 250 kvadrat xonadonga katyolga zakaz tushdi. Mana 30 kvadratli katyolimizni tayyorlab, hozir yo'lga otlanyapmiz. Xudo xolasa video davomida xonadonda ichki sistemalarni ham polnislarga tanishtirib o'tamiz. Xohlasa kimga shunaqa garantiyali katyollar kerak bo'lsa, sifatli va tezda tayyorlab, xohlasa dastavka qilib beramiz. Kimga shunaqa katyollar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Videolarimiz, katyollarimiz yoqqan bo'lsa, albatta like bosib o'tmang. Men kanalda mehmonlar, albatta podpisa tugmasini bosib qo'ying. Namangan shahariga yetib keldik. Hozir mana uylar ichini ham ko'rsatamiz. Mana xonadon yangi qurilibdi. Hali remontlar endi ketyapti. Ustakalarimiz avtogindan foydalanishadi. Plastmassa ham ishlatyapsizmi aka? Yo, faqat temirmi? Mana bular ham hozir moda bo'layotgan panelli radiatordan foydalanishyapti aka. Samohod mi sistema ustaka yo Leningrad mi? Motorga ham. Bu bag'i juda ham chiroyli uzun zal ekan-da bu mehmonxona. Xonadonimizni birinchi qavatida joylashgan. Bu tepadan bitta 25likda tushyapti. Pastda 40lik temirda 32 mi bu ustaki? 32. 32 da tortib olar ekan. 40ga 2 metr panelli radiator. Bu 4.5 bo'lsa, bag'i 10 chiqadi baki? 12. 12. Yerda 60 kvadrat chiqadi bu. 60 kvadrat. Mana derazadan tagiga bitta qo'yishibdi. Bu tomonga xuddi shunaqa yana 40ga 2 metrlikdan bitta qo'yishibdi. Xo'p. Bitta ana 32li temir turbadan foydalanishgan. Bundan ham ancha issiq chiqardi. Ustaga poltayda qolib ketadimi yo tepasi turadimi? Tashqarida bo'ladi. Ashindan ham yaxshi issiqlik chiqadi. Hozir 2-chi etajga chiqamiz. Sistemalarini juda ko'pchilik so'rayapti kommentariyada. Shuning uchun sistemalarni ham bir ko'rsatib qo'yyapmiz. Xonadonimizni 2-chi qavati. Bu ham katta zal ekan-da. Bitta nechta tushadi aka? Bitta tushadi. Devorlar gipsami yo devorni o'zi ekan-a? Ha, bitga ham. Xo'p. Turba naryadan bitta kelyapti. Shu bilan bitta berib pastga tushib ketar ekan-a, so'ki. Bu batareykadan pastki batareykaga prямо tushib ketar ekan. Bu ham 42 metr. Katyol yosh pastga orqa tomonga ulansa kerak. Mana katyolga palachi chiqarib qo'yishdi. Mana shu bilan samoxod sistema baxut ketyapti. Nariyadan chiqib bu 52 1 metr ekan radiator. Xo'p. Mana palachi obratniylar temir ishlatishgan. Qolganiga radiatorga tushishlari 25lik plastmassadan ishlatishgan. Bu ustaga radiatorlarni panelli radiator issiq berishi yaxshimi? Juda ko'p joylarga o'rnatyapsak-ku. Bunda ha, nariga qo'rg'onlardan yuqori ekan. Bitta baniya bo'lsa kerak. Ha. Betga. Xo'p, juda ham ko'p figuralik roma ekan. Betga bitta yetadimi aka?
Ali uncha joylarda maylari uchta qo'yishyapti. Devor qomg'ismi, pishig'ismi? Pishgang'ish bo'lishi kerak. Pishgang'ish, pishig'ishda ekan, 1.5 qarich. 1.5 qarich deyman, 1.5 qarich. Uyni balandligi necha ekan? 280. Uyni balandligi 280, shunaqa 280 bilan 3 metrdan orasida bo'lsa kerak. Bu ortaya şu bitti yeter ha? Bana. 40'ta 50'te bu 20 ki. Bana kuttu nari tamam diye kona. Bu yam şuna kadar bitti toçka var ya. O şu bitti. O bitti. Üçte. O tuttu. 5'te beke bitti çat kalası. 5'te 6'te. Sen özel yani bitti tutarken o tepe ikinci kavatta 7'te toçka. Pastayam şu an mısın ki? Pastayam 7'te. O bir şey 14'te ya 15'te. Yani koşumca bir arada koşulup kosayım ama oldu. 14'te 15'te bularken. Ana. Yani bir yıl kurup bitkazı çıktı. Ana. Kachol xonadonda orqa tomonga mana u tepaga truba chiqarib qo'yishgan. Shetga alohida xona qilib, mana shu o'rnida burchakka. Bu xolasi. Bu yerga kelishimiz sababi ustakamiz Namangan qatibi. Namangan viloyati Namangan tumani ekan. Bu kacholdan bu bulsi 3-chi marta o'rnatilsa, xuddi shu kacholdan 3-chi kachollar o'tgan yili kuzda 2-ta kachol oldik. Bittasi xonadonga, xonadonga. Bittasi dastlab bog'chaga, xususiy bog'chaga, bittasi xonadonga. Bu 3-chi katyolimiz. O'sha oldingi 2-ta katyolimiz, xudo xolasa, adashmasam, qishda chiqardi. 2-ta xuddi shu katyoldan ustakamiz ustaroviga qilganlar, uy egalari nomerimiz berishgan, mana hozir zakaz qildilar. Xudo xolasa, e'tirozlar yo'q, mana katyolga e'tiroz yo'q. 3-chi katyollar mana aprel oyida kuzda 2-ta katyol olganlar. Bu ertingdan yana bitta obyekt bor ekan, 4-chi katyollar bo'ladi. Kimga shunaqa xonadonlarga qadrli do'stlar katyollar kerak bo'lsa yasab beramiz. Albatta zakaz bering, xudo xolasa ishonchli qilib yasab beramiz. Videolarimiz, katyollarimiz yoqqan bo'lsa albatta like bosib qo'ying, kanalga mehmonlar. Albatta podpisa tugmasini bosib qo'ying.